Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlar, Uzmaster kanalining ashaddiy obunachilari. Bugun 23-mart, haftani yakshanba kuni biz Toshkent rayoni Hasanboydamiz, sementalchi akani xonadonlariga keldik. Bizaga sotuvga har doimgidek injiqlaridan, originallaridan keldi. Mana российский, mana sutga to'ygan polvon variantlaridan tomosha qilamiz, qadrli obunachilar. Заводской to'qollaridan, заводской to'qollar и mana Estonga limuzin urug'i qo'yilgan ekan. Kallalar original limuzin bo'lib tug'ilibdi. Korpusini uzunligiga e'tibor berib qo'yamiz. 4,5 oylik buzoqlar. O'shalarni hozir qisqacha video обзор ini qilib beramiz. Mana, qadrli obunachilar, quloq raqami buniki nechi ekan? 90. Ay, o'ynash 90. Mana kallalarga e'tibor berib qo'yamiz. Haqiqiy limuzin. Mana bunisi bir 10 kun, 15 kunlik farqi bor. Bunisi 97 ekan quloq raqami mana. Bo'lmasam biz обзор ni boshladik. Qadrli obunachilar, bular videoda har doim katta ko'rinadi. Shuning uchun adashmasdan, bo'ylari 110 плюс-минус. Tuyog'idan dumini tepasigacha 110 плюс-минус buzoqlar, заводской to'qol ikkalasini mana kallani ham ko'rasizlar, kalta kalla, haqiqiy российский, mana заводской to'qol, shoxini 10 ni tegi yo'q, kuydirilgan, puydirilgan variant emas. Original o'sha iligi baquvvatlardan uzoqroqdan ham olib ko'rsatdik. Qadrli obunachilar, sutga to'ygan variantidan so'raganlarga mana bu xaltalarni ham bir ko'rib qo'yasizlar mana. To'rdoni uzun uzun, mana qaranglar, mana дамский палец. Пальчик deydimi? Sutga to'ygan, chatanoqlar yirilgan. Xudo xolisi, inshaalloh sutga polvon bo'ladigan variantlardan, sog'lom, yedishisiga, sog'lomligiga har doimgidek 100% garantiya buzoqlarni ikkalasini bir joyda olib qo'yib, o'zim tarbiya qilib qo'yaman deydigan aka ukalarga bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu Eston limuzin chatishmasi 4,5 oylik, mana bunimiz 4 oylik. Mana mol, mana bu ham заводской to'qol. Shoxini o'rni tegi yo'q. Endi, qadrli obunachilar, mol sotsang aybini aytib sotgin deydi. Mana qulog'ida bir ikkita sugali bor. Mana ko'rinyaptimi yo'qmi, quyoshdaligi yo bilinmayapti. Qulog'ida bir ikkita so'gali bor. Mol buqa bichim bo'lyapti mana. Korpusini uzunligiga bitta e'tibor qilib qo'yamiz mana. Sutga to'ygan variantlar hozir orqalari bilan ko'rsatib o'tamiz. Mana, qadrli obunachilar, ham orqalarini qaranglar. O'sha limuzinlarga xos. O'zi полный limuzin bo'lib tug'ilgan mol mana. Hozir orqasini ko'rsata olmayapman, sizlarga o'ynoq qilyapti mol. Mana, qadrli obunachilar, zo'rg'a turg'izib oldik mana. Sutga to'ygan variant. 4,5 oylik buzoq, qadrli obunachilar. Telefonda katta ko'rinadi. Mana hozir endi buni xaltasini ko'rsatishga harakat qilaman. Mana limuzinga o'xshab orqali oqib yotibdi. Mana. Mana xaltalarni, соска larni ko'rib qo'y. Itargin bu yoqqa. Jonivor. Xullas, xaltalari zo'r, mana buzoqni uzunligini qaranglar. Olib ikkalasini bir joyda boqib qo'yaman deydigan aka ukalar aloqaga chiqaverasizlar. Qadrli obunachilar, buni puliga kelganda ikkalasiga bir joyda 27,5 million pul so'rayapmiz. Oz-moz xayri bor. Oz-moz kelishadigan joyi bor. Kelishilgan holatda доставка xizmatlarimiz bor. Olib ikkalasini bir joyda tashlab qo'yaman deydigan aka ukalar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Toza 4 oylik, 4,5 oylik. Toza российский, mana bunimiz toza российский, mana bunisi mana Estonga limuzin urug' qo'yilgan. Mana buni ham kallasi kalta. Shu kallalar, bichimlar, shakllar полностью limuzin bo'lib tug'ilgan, xudo xohlasa. Ostini mashinakini yaxshilab ko'rsataman, hozir yana harakat qilaman ko'rsatib berishga. Mana mol o'zini korpuslarini ko'rib olinglar. Mana гармошка qayerdan boshlangan mana. Mana voy mashalloh. To'rt dona запаска lari yo'q соска ni. Mana. Mana. Olib bir joyda tashlab qo'yaman, o'zim tarbiya qilib olaman deydigan aka ukalar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Kelishilgan holatda доставка xizmatlarimiz bor, onlayn savdolarimiz bor.